Fransiyaning Dunkirk shahri yaqinidagi jamloqda muhojirlar hamma narsani navbatda turib oladilar. Ammo faqat bir narsani kutib yashaydilar. Britaniya tomon ketayotgan motorni. Bilasiz, tinav motordan 39 jasadni topishdi. Shuning uchun bugun hamma motorga chiqishga qo'rqayapti. Juda qiyin. Sarboz bu yerga bir hafta avval Iroqdan 8 oylik homilador xotini bilan yetib keldi. Chegaradagi qat'iy nazorat tufayli ularning yagona umidi inson qochoqchilaridan. Ammo ulardan nima kutishni hech qachon bilmaysan. Ular nima deyishsa, shunga ko'nishga majbursan. Mana bu motorga chiq deyishsa, chiqishing kerak. Ularning qo'lidan har narsa keladi. Xullas, ularga ishing tushsa, itoat qilishing kerak. Aytganini qilishing kerak. Dunkirk va Kale atrofidagi nazorat juda kuchli. Rasmiylar bo'g'ozni kechib o'tishga harakat qilgan har bir kimsani kuzatmoqdalar. Ammo bu bandargohlar hanuz muhojirlarni o'ziga jalb etmoqda. Chunki Britaniyaga juda yaqin. Bir muhojirning menga aytishicha, yuk motorida 7 soat yurgandan ko'ra 3 soatgina yurish osonroqdir. Bir ayolning aytishicha, qulflangan konteyner ichida nafasi siqilgan vaqti haydovchi yordam berishdan bosh tortgan. Polis chaqirishga majbur bo'lishgan va ularni motordan chiqarib olganlar. Taish ham muslatgich konteynerda bo'g'ozdan o'tishga harakat qilgan. Har gal uni polis topib olgan. Bizni ikki o'lim kutadi. Vatanimizga qaytsak, bu yerda o'lim kutadi. Britaniyaga o'tishga harakat qilsak ham o'lishimiz mumkin. Kecha olamdan o'tgan 39 kishi kabi. Ammo vatanimizda minglab kishi o'lmoqda. Menimcha, bu yerdagi o'limdan ko'ra vatandagi o'lim afzalroqdir. Inson qochoqchilari bu yerda Britaniyaga olib o'tish uchun bir kishidan 10 ming yevrogacha olishadi. Ammo pul eng katta yo'qotish emas. Muhojirlardan birining menga aytishicha, dengizda ham o'lim bor, motorda ham. Qay tomon borishni bilmaysan.